Tepaning katta va kichik masjid deb atalgan ikkita masjidi bor. Katta masjid qishloqning o'rta joyida, guzardan biroz nari bo'lib, bunda juma va id namozlari o'qiladi. Xonaqosi zo'r, uch tomoni ayvon. Bu masjidni 13 yildan buyon xalq og'zida xatib domla deb shohratlangan mulla Iso Mahdum obod qilib keladi. Kichik masjid qishloqning etak mahalla deb atalgan qismida bo'lib, siqiqroq bir xonaqoh va torroq bir ayvondan iborat. Bunda id va juma namozlari o'qilmaydi. Imomi Domla Shalhak deb ot chiqargan mulla Muhsin Domla. Xatib Domla mulla Iso Mahdumning asl tagi Tiktepa qishlog'idan emas, shaharlidir. Xatib Domlani Tiktepaga kelganiga 13 yil bo'lgan bo'lsa-da, shundan buyon qishloqlarning manglay terisi, ya'ni mehnati bilan ko'kargan to'rt tanob jannat kabi obod bog'li, yaxshi qo'rg'onli, bir yomish sigirli, tanachcha, novvoscha va bir qancha qo'yli bo'lib oladi. Holbuki qishloqqa yangi chiqqanda muschadek uval holga kelgan, aftidan bezgak isi anqib turgan bir aftoda hol edi. Kichik masjidning imomi chetdan keltirilgan kishi emas. Qishloqni o'zidan yetishgan bir domilla. Oldingdan oqqan suvning qadri yo'q deganlaridek, daromadi xatib domlanikining yarmisiga ham yetishmaydi. Narigi domla kabi imomatga falon narsani berasiz deb boshida shartlashmaydi. O'ziga qarashli dehqonlar yig'im terimni olgandan so'ng nimani bersalar, garchi ichida ranjisa ham yuzaki xudo qabul qilsin deb ketaveradi. Bundan tashqari dehqonlardan xatib domla kabi ushur, zakot, xayrot, ziyofat, xudoyi va shularga o'xshash gaplarni undira olmaydi. 5-6 tanob yeri bo'lib, loaqal o'z qamlardan shu yerni durustroq ishlatib olish yo'llarini ham bilmaydi. Holbuki bu to'g'rida xatib domladan o'rnak olsa, allaqachon molli, jonli bo'lib qolardi. Bu jihatdan qaraganda qishloqlarni domla Shalhak deb unga bergan laqablari juda ham o'ylanib aytilgan ko'rinadi. Mulla Muhsin o'z qavmlari orasida ustam omla, amr ma'ruf bilan xalqni idirish yo'llarini ham bilmaydi. Qavmlari orasidagi o'tirishlarda o'z aqlidan chiqarib biror narsa so'zlab amr ma'ruf qilmaydi. Basharti qavmlari kitob o'qib berishni so'rasalar, muxtasarning hayzun nifos, g'usl va tahorat kabi bahsdan yoki qishloqlar tushunib yetmay turgan masalalardan boshlab hammani o'z yonidan qochirib yuboradi-da, bir vaqt o'z huzurida masjidning muazzini, isoh sofi va tushunsa tushunmasa yoki eshitsa eshitmasa mudrab o'tira turgan ne'mat bobolardan boshqa kishi qolmaganligini payqaydi. Xatib domla qishloqlar bilan muomala qilishni juda yaxshi biladi. Har kimning ahvoliga qarab so'z so'zlaganidek, amr ma'rufni ham odamiga va fursatiga qarab boshlaydi. Uning muomala va amr ma'rufining bir tarafida hamma vaqt o'zining moddiy va ma'naviy manfaati ergashib boradi. Masalan, xatib domla bir majlisda necha nuqtalarni ko'rsatdi. Avvalan qiziq gap va hikoyalardan so'zlab xalqni xursand va o'zidan rozi qiladi. Bunda o'zini fazlini avomdan tasdiq ettirish maqsadi ham bor. Shundan keyin og'istagina tuzoq tevaragida aylanib qolgan qishloqlarning orqasini silab, kimlar va qanday ummatlar jannatga loyiq bo'ladi, qanday millatlar jahannamga sazovor qilinadi bahsiga o'tadi. Qishloqlarni barchalarini ham jannatga joylashtirgandan so'ng, jannatning eng oliy oy yuzli hurlar bilan to'lgan, bol sharbatlari har tarafga oqqan, daraxtlari anvoyi mevalar to'kkan bir maqomni ko'z o'ngiga keltirib tasvir qiladi. Ammo bu joyni kishilardan bo'sh ko'rsatadi-da ahli majlisdan. Bilasizmi, bu oliy maqom kimlarning joyi? Yo'q, taqsir, bilmadik. Mana bu maqom bu dunyoda o'z mollarining zakotini va dehqonchiligining ushurini bergan mu'minlarning manzilidir. O'ziga zakot va ushur berishga targ'ibot. Basharti bir kishi na zakot va na ushur berishga qodir bo'lmay, ammo o'z umrida bir martaba bo'lsa ham bir mullani mehmon qilib kutdi. Bu ham bir saxovatga o'tib, u ham shu maqomga ega bo'ladi. O'zini ziyorat qilishga tashviqot. Endi uchinchi yana bir kishi borki, na ushurga kuchi yetadi va na bir mulloni mehmon qila oladi. Yana shu holda haligi maqomga sazovor bo'lsa, albatta biz taajjublanib qolamiz. Lekin hech taajjubi yo'q. Ziroki bu uchinchi kishi mulloni kutolmasa ham,
اونین بر مشکلی رو از این مهنت بیان آسان کلیگانه ده. باقی اشلش که ترغیب آد. بس یه نه تورتن که درجه دگی یه نه برآب. خوش خوش. خدا اونن قدرت. بو آدم نه اشور بیارالگن، نه ملانی کتالگن. و نه کوچیت مگن لیتن ملانی مشکلی رو آسان کلیگان. خوش. کندی قلب با آدم ملانی مشکلی رو آسان کلیگان. خوش. کندی قلب با آدم شون دیم قوم که سزا وار برگن دیسیز. جوده هم ینگل گنه بو کشی فقط ملانو حرمت قلده ارقسدن غیبت سوزلمده و هر طورلی گولر بیلن بولسه هم ملانو مالرگه کوز آلایترمده منشو گنه بیلن بو مقامگه یتشده کشلاقلردن اوزنو حرمت قلدرش مالرنه سقلش اچون تشویقات و احتیاط بو یول امر معروفلدنه البته ورساق عوام خلق ارتسته اتگزده خطیب دامله زیافتن زیافت که تویدن تویگه و معرکدن معرکگی اوتشنه جوده هم دوست توتده قشلاقلردن برنه اویده زیافتته بولسه زیافتنین دوامنه کمنه اسیگه قوی یبارش قیغوسنه چکیب زیافتتگیلردن جولدن و مناسب راغنه کستهیگه آلی بودرده او سیز از کربایگی من از اینگیزدن برگر چکار دیسم بیتمزلی قلیم سیز از اینگیزدن بلمسلی که سالیم سیز آخر اغل اولندره کلیلی بودینیز ینگی کلیلنون کولونی کورسته هم دیمیسیز البته بعض جمعالرده زیافتسیز خالش که هم طور کلده بونده سکتلردن هم دامل آسان قتلده جمعالردن سوین قوملردن برینه جوبلب تورده ده اوی کرم جان من بگن سیزنیکیگه بارب صحبرلشب قیتماق چه من اونچالی تکلفنین حاجتی یوک اینگیزده نمیه که بولسه آلو چسنگیز بس خطیب داملنین بخلدگی بارده کلده سه البته قشلانه برمونچه گپگه تشونه دیگن جرل را دهقانلر استا یوریده اما قطارگه کرالمگن دهقانلرگه باشقچراق تدبیر قلنه ده بخل کشیلرنی کچه کویده اچرتب قلسه تولگم بای؟ او تولگم بای لبای تقصر آتنگه قرآن اوخو باقشلی یپسم مه؟ یا تقصر ایسسزگی نه آتنگ بیچاره شونیم اچین هم بیتنچکنده من ایکی کچدن بیری رحمتلی گلده شکمنو تشمده کورمان تولگندن درک یوک سیز اوکین دامله دیب قرآنگه اشارت قلدرر کشی اوز آتاسنه همشون چلی یوکلمه قویده من آتان سینه شو امید بیلن اوسترگم بده اگر اوزین قرآن اوکشنه بیلمسن منگه ای من البته اوکو باقشلی من تاثر اوکین تاثر اوکین خب بولمسن من بگندن قرآن باشلی من تور کنسوز قرآنو ختم کلی بولمیده تورتنچی کنو پیشنبه بولسه ختمنی بیترم نماز اصردن سون قرآنینگه بارم اوشا جایده باقشلشم گرک ارواح همه وقت اوز اویده بولده خوب تقصر من سیزنی کتمن بلی دمک داملا پیشنبه کنگه بر پلاو اندرده ملا مخصون هر جهتن هم اقوزسوز ایتگنلری چه برسن ییمن ارسن اولمن ملا مخصونن قوملری ایچیده پیچاققا ایل ندرگنلری انچکنه براق خطیب داملا که بس ساغشنی بلمگندن که نمه فایدسی بار خطیب داملا ملا مخصون تشویشنی همچکده ملا مخصون بلن کچه کویده اچرشب قالسه اونه اشکه سالش حرکتی که چوده کبدن بیان قدرش آلمدی بر کتاب قرسی بولرمده دیمه ملا مخصون جده یخشی بولرده قوملر انگیزنی زیافتلرنی از انگیز یالغز یب یورسیز بزنون اوشنده وقت ده یوکلای هم دیمیسیز بو زمانلرده زیافت قیقه دیسیز اکی آیلردن بیان زیافت یاقته ترسن لاقل زغر مالیک معرکه آشخم کرمدیک لب دهن یوگ دین اید که اینجا لب دهن هم یوگ و الله عالم موزی شکر مکندین که این هم شروعه یکلین دامده عزت طلب بولیب اوزو چکرشینی کتی یورسنگیز یوغان سرب اولسیز خلا گیرک خلا شونده گینا اولر یورغالبسیز بلن بزنین ککرکمزگی شمال دیگده بولمسا کلسی جمعه بر صحبت لشایدیک قاوملرنگیزدن برنین استگه زیافتن یکلب مینگه خبر یوبرنگیز خوب مو؟ نیگه اویلنرسیز شو احوالنگیز بلن هنوزگه چه آچکو اولمگننگیزگه تعجب قوملرنگیزدن ایگم درده، ساتو بالده و سابر نوچهلر اولو باریدکن آدملر ایمز هر بری خرستن هم توک شلردن بریگه خطب داملا بیلن کتاب کورش مخشی گیدوک
Cuma günüge savab talep biriniz bizni kütesiz deysiz halas. Mulla Muhsin mengleyini kaşı xop cevabını berip, Mulla İso Mahdumdan kutuladı. Ama öz kavimleri arası da Hatip Domlanın uvadasını çıkarıp, Cumalik ziyafatını belgilep olgunca bir joyga borib yetadi. Hatip Domlangizni tamoq qichigan. Birontangiz juma kuniga ziyofat qilmasangiz, meni ko'rganda bayni itdek qopsalar kerak. Chunonchi kitoblarimiz tamani harom deganlar. Magar bu ma'nidan Mulla İso Mahdum mustasno bo'lsalar kerak, ha? Bu ziyofatdan savob ko'p bo'lmas. İlla Mulla İso'nun tavşı uçar. Mulla Obid cuma namazlarda ko'rinib qolganida Xatib domla aksar xutba asnosi unga bir necha bora qarab olishga majbur bo'lganidek, ko'nglida uning ziyofatini yeyish, ziyofat asnosi ushur masalalardan amru ma'ruf qilish havasi ham tug'iladi. O'z qo'l ostidagi qishloqlarning ustiga ziyofat qo'yish Xatib domla uchun ma'lumki, uncha og'ir gap emas. Biroq Mulla Obid Muhsin domlaning tobiyalaridan bo'lgani uchun ziyofat to'g'risida Mulla Muhsindan ilgari bahs ochish ma'lum bir darajada obro'sizlik sanalardi. Go'rsoqda domla shalhak og'zidagi luqmani ham eplab yutolmaydi. Bu to'g'rida og'irlik va tashvish yana bechora Xatib domla zimmasida. Bu haqda bir necha vaqt qayg'urib yurib, buning ustiga domla shalhakni ujrata olmay, noiloj bir juma asnosi garchi bir qadar tanassul hisoblansa ham Mulla Obid bilan tanishib tamalluq ko'rsatadi. Men sizning qilgan mehnatlaringizni orqangizdan eshitib juda ham xursand bo'lib yuribman. Ha, dedilar. Men sizning qilgan mehnatlaringizni orqangizdan eshitib juda ham xursand bo'lib yuribman, deyapman. Qulluq, qulluq. Har doim xolisona duoingizni qilaman. Har kim dehqonchilik da'vosida bo'lsa, kiroyi sizcha bo'lsin. Barakalla ukam. Qulluq, qulluq. Kecha imomingiz Mulla Muhsin bilan birga edik. Mulla Muhsin sizning tavsifingizda bo'lib, men bir kun Obid Ketmonning dehqonchiligiga mehmon bo'lmoqchiman. Basharti vaqt topsangiz siz ham hamroh bo'lingiz. O'zi ko'p solih, obid va saxiy yigit dedi. Men unga va'da bergan bo'lsam ham, biroq sizning fursatingiz qanday va qachon vaqtingiz bo'ladi? Halakli ekinlaringizdan nimalar pishgan? Andisha qilib qoldim. Mulla Obid, Xatib domla kabi olim, fozil, sohibi mehrob bir zotning so'zini qaytara olmaydi. Taqsir. Labay. O'zim ham janoblarini ko'rish fikrida edim. Bali, bali. Fursati bilan Muhsin domla orqali sizni yo'qlatarman. Barakalla, barakalla. Xatib domla shu yo'sin ko'ngil ilinjini muvaffaqiyatli hal qilib, darro ba'zi andishalar yuzasidan Mulla Muhsinga o'zi borib uchraydi. Mulla Muhsin, labbay. Bugun ba'da juma. Xol Mirzaning kuyovi bizning yangi dehqonchilikka bir mehmon bo'lsangiz, mazmunli taklifda bo'lib qoldi. Men domlangiz Mulla Muhsin bilan so'zlashib bir kunni tayin qilsangiz borarman dedim. Mayli-da, mabodo sizga ziyofat kunini tayinlab xabar yubarsa, meni ham biror kun ilgariroq yo'qlab qo'yarsiz. Albatta. Gapga yaxshilab quloq soling. Mulla Muhsin, o'zingizga ma'lum. Bu yigit dehqonchilikdan juda ham boyib shohrati butun ofoqni tutdi. Albatta taroziga qarab tosh qo'ymoq yaxshi. Xatib domlani ham qo'shib chaqiradigan bo'lsangiz, qo'y so'yishingiz lozim. Undan keyin bitta to'n kiydirmasangiz yana o'xshamaydi. Zero to'nsiz jo'natsangiz, taqiri ulamo qilgan bo'lib gunohkor bo'lasiz deb aytasiz. Ma'qulmi? Ma'qul. Menga to'n bergandan so'ng o'z imomi bo'lgan sizga ham to'n kiydirmay chorasi bo'lmas. Tushundingizmi? Tushundim. Mulla Muhsin negadir ko'zini o'lgan buzoqligidek baqraytirib, Xatib domlaga qaraydi. Chamasi Xatib domlani daromadga juda ham ustaligi uni taajjublantiradi. Yoxud shariatda tama muttafiqun alay harom al-ayozu billoh deb ichidan istig'for aytadi. Mulla Muhsin Xatib domlani fe'li atvoriga yaxshi tushunganlikdan
uning hamma so'zlariga ham batamom ishonib yetolmaydi. Binobarin ziyofat to'g'risida na Mulla Obidga va na Xolmirza akaga churq etib og'iz ochmaydi. Ya'ni Mulla Iso Mahdumning so'zi chin bo'lsa, o'zi ziyofatga yo'qlar deb kutadi. Ammo Mulla Iso Mahdumning ifodai kalom qilishidan basharti rostini aytsa, o'lguncha beparvosan deb qo'yishdan cho'chib, unga ko'rinmay yuridi. Oradan 10 kunlab fursat o'tib, ziyofatdan darak bo'la bermaydi. Bu o'rtada harchand ehtiyot qilsa ham, bir janoza asnosida Mulla Iso Mahdumga uchrashga to'g'ri keladi. Mulla Iso Mahdum o'z qarshisiga janozasi o'qiladigan tobut kelib to'xtasa, xush xabar bormi? O'zim fursati bilan yo'qlayman dedi. Xalasi bo'lmasa zotuljam kasali deb aytilmaydi. Binobarin siz xalasini payqashga harakat qiling. Inshaalloh shifoyob ham bo'lib ketar deb o'ylayman. Bahar hol ro'shnolik bo'lsa, bir qo'y so'ydirib yuborishga harakat qilingiz. Lekin men aytgan gaplar yodingizdan ko'tarilmasin. Shaharning chopon bozoridagi tabibdan so'ralsa, o'zida bo'lmasa ham topib beradi. Mulla Muhsin boshda gapga tushunmay tursa ham, so'ngra payqab olib iljayadi va domlaning maslahatlarini qabul qilgan vaziyat ko'rsatadi. Shu yo'sin intizor orqasida bir necha hafta o'tadi. Bir kun tong namozdan keyin Xolmirza aka Mulla Muhsinni yoniga kelib, juma kuni kuyovini kutmoqchi bo'lganligini so'zlaydi. Ta'sir. Tunov kuni Habib domla Mulla Obidga tegishgan ekanlar. Kuyovni tig'iz ishlari bo'lsa ham, u zot tilga olganlardan keyin noiloj qoldik. Habib domlaga o'zingiz xabar yuborasiz-da. Juma kuniga har ikkovingiz mehribonchilik qilasiz. Endi bizning qishloqda havoat et top bo'lmaydi. Bilmadim, birorta qo'y so'yamizmi? Mulla Muhsin Iso Mahdumning nayrambozligini payqab, taklifga ijobat qiladi. Ammo chopon vakolati to'g'risida garchi o'zida ham bu masalaga bir qadar rag'bat uyg'ongan esa-da, lekin Xolmirza akaning noiloj bo'ldik deb bir qadar shikoyatlanibroq o'tishi chopon masalasini ochmaslik majburiyatini tug'diradi. Xatib domla payshanba kunidan tuz yalab ziyofatga borishga hozirlanadi. Ziyofat vaqti juma kuniga deyilganlikdan juma kuni erta bilanoq nahorga kichik o'g'li Mahdumni ikkita zo'r muqovali kitobni ko'tartirib Mulla Obidniga tomon yo'l soladi. Yo'lakay Mulla Muhsinni ham chaqirib olib birga ketadilar. Bu o'rinda garchi bir qadar munosabatsiz bo'lsa ham Mulla Muhsinni bir betamizligini aytmasdan o'tolmaymiz. Mulla Muhsin o'z qo'rg'ondan chiqqach oq yaktak kiyib, boshiga kichkina salla o'ragan kichik Mahdumni kitob ko'targan holda ko'rib, undan kitoblarni o'z qo'liga olmoqchi va Mahdumni ovora qilmay, shu joydan uyga qaytarib yubormoqchi bo'ladi. Yo'q. Qo'yavering, kitobni o'zi ko'tarib boradi. Aslida siz ham o'g'lingizni birga olib borsangiz yaxshi bo'lardi. Bolalar majlis ko'rsa, odob o'rganadi, amri ma'ruf eshitib quloqib pishiydi. Mizbon bolalar to'g'risida og'iz ochmagani uchun kishi ziyofat tadorikini qilgandan keyin albatta bordi keldini taroziga solib pishirmaydi. Undan so'ng bir ikki bolani yegan ovqati bilan mezbon o'lib ham qolmaydi. Jilla munchalik sertakallub bo'lish ham yaramaydi. Mulla Muhsin, hali ham siz qo'rg'oningizga qayting. Darrov o'g'lingizni kiyintirib birga olib keling. Biz mana shu suv bo'yida kutib turamiz. Bolaning durustroq kiyimi ham yo'q. Durustroq kiyimi bo'lmasa nima qildi? Boring, eski kiyim bilan bo'lsa ham olib kelavering. Nima, xon oldiga borardiki, xonni o'zini iplosligi bilan ranjitadimi? Bugun juhori sug'arishga buyurgan edim. Juhorlar ham juda qovjirib qopti. Shukr, uyda oz ovqat ham yo'q emas. Astag'firulloh. Sizga sira ham aql kirmadimi, Mulla Muhsin? Nima, biznikida oziq ovqat yo'q deb o'yladingizmi? Sodda desam soddaga o'xshamaysiz, avsar desam avsarga. Qanday kitob oldingiz? Xatib domla javob bermay, og'iz ichidan nimanidir to'ng'illab qo'yadi. Mulla Muhsin negadir eshitar eshitirmas qilib, alhamdulillah dedi. Obid domlalarni juma namozidan so'ng kutmoqchi bo'lganidan hali ko'p hozirliklarni ko'rmagan. Shunga ko'ra ularni vaqtsiz tashriflardan ancha shoshadi. Ularni oyoq usta to'xtatib,
O'ktamboy va Xolmirzakalarning yordamida hovuz yonidagi supaga palos yozib, ko'rpacha to'shadi. Qani, o'zlaringa o'tiringlar. Qani, iloho amin. Allohumma ighfirli val valudayya val ustoziyya val jami'il mu'minina val mu'minat val muslimina val muslimat. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار خدایا خداوند اشتکارلرینگیزگه پروردگار عالم اوز برکت عطا قلغی domlalarni choy va dasturxon tayyor bo'lguncha otib turish uchun Mulla Obid palakdan 3-4 ta qovun uzib chiqadi. Xatib domla Mulla Obidni quchoqidagi ko'rilmagan darajada zo'rayib ketgan qizil urug' qovunlarga va ularning uzoqdan ko'rinib turgan qop-qora palaylarga qarab hayron qoladi. Hay. Bizning dehqonlarda hali handalak ham pishib yetmagan. Holonki sizni qovunlaringizni qarang-a. Hay. Ofarin. Mulla Obidning umri uzoq bo'lsin. Bizning o'ktam boylarning handalagi endigina bir ikki arava uzildi. Ammo Mulla Obid handalakni sotib bitirib, bir haftadan buyon qovunni ham bozorga chiqardi. Taqsin. Bu toza ham pulni qirdik deng. Taqsin. O'zimiz ham dehqonlardan eshitib turamiz. Mulla Obid deyman. Labbay taqsir. Siz dehqonchilik ilmini qayerda o'qigansiz? Mulla Obid bir iljayib qo'yib, javob bermaydi. Qovunni birini barkashga olib, pichoq qo'yadi. Pichoq tegishi bilan qovun tarsillab ketib, har tomondan tartibsiz ravishda chatnab yoriladi. Bay. Ey qo'li ko'zing dard ko'rmasin aka. Ey qovun ekmabsan, shakar ekmasan, shakar. Taqsir. Mulla Obid dehqonchilikni bizdan o'rgandi. Bale. Va lekin shogirdi kaloni shumast. Bale. Biz unga ustoz bo'lsak ham, biroq bizni shalaq dehqon deb ataydilar. Mulla Obid esa puxtar soladagi dehqon chiqdi. Biz unga bergan yer shilta, g'umay, ajri bosgan bir og'riq yer edi. Kuzda bu yerni Mulla Obid shunday ag'darib chopdi va g'umaydan tozaladiki, hanuzgacha dehqon bolasi bunday mehnati qilgan deb aytolmayman. Otanga rahmat. Bundan tashqari, mana u ko'rinib turgan xirmon tepaning yonidagi ochilgan yangi yerni ko'ryapsin. Ana shu yerning hamma tuprog'i 5 tarof shulgor ustiga kelib yotdi. Ta'sir bola faqirni qilgan mehnatiga bu hosilotlar ham ozdan. Endi Obid ketmon laqabini behudaga taqadilarmi? Ba'zan Obid tepa buzgan degan laqabini ham eshitib qolaman. Karaska aravadan ham kattaroq zambil g'altaga ham mashhur. Mulla Obid. Siz hali menga shu ketmoni azimingiz bilan zambil g'altagi jasimingizni chiqarib ko'rsatsangiz. Yo, da haqqi. Eshitganimdan buyon ularni ko'rishga orzuman bo'lib yuribman. Ko'rmanasiz ko'rish mumkin emas. Endi ko'rmana hojat bo'lsa, unga ham tayyormiz. Siz bilan mendan qanday ko'rmana kutlar edi? Ketmon bilan zambil g'altakdan ko'rmanani biz olamiz. To'g'ri-ku, ya. Ammo ketmon bilan zambil g'altakning haqlariga men duo qilsam, siz omin desangiz, shuni o'zi ham ko'rmanadi. Oldin olma duo ol demaganlar ma'qul. Qovuningiz ajoyib shirin bo'lgan Mulla Obid. Jannat ne'matlarini biri qovun ekan. Bu qovunlarga aslo g'ubor yo'q. Har qancha yesangiz ham hazmi yengil. Olinglar. Jalvore. Mana uni oling taqsir. Qani, bali. Qani oling. Olinglar. Bay. Qani olinglar. Oradan uzoq fursat o'tmaydi. 8-9 oylab qovun ko'rmagan medaga odatdan tashqari ko'p tiqilgan yangilik o'z ishini qiladi. Ya'ni xatib domlani qovunning tarrasi tuta boshlaydi. Kuchali yegan kabi tirishib, buzog'i teskari kelgan sigirdek to'lg'anadi va ixraydi. Qovun haqidagi boyagi ta'rifotlarning barchasi ham hozir birdan yodidan ko'tariladi. Nafs qursin. Ha, tafsir.
siz akıllı kırken ekensin mi lamıksın? Ay bay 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 bay. Çağım kovunlu terresi üşledim yine. Terresi üşleken bu hiç gibi masunu. Ama o karnınız çetlemese şükür kılayım maktum. Sizin sasık gevleriniz kursun da mülla muhsun. Uy. Bay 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 bay. Konu zeka. La bay. Bu siz terre tutkenli davasını bilmeyiz mi ha? Bay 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 bay. Acab bir mana ağrıkı bularken de. Havarım var. Oktan bay. Ola bay. Bir bile sağ olsun abke. Bay bay bay. Marhamat. Bəli. Mana şunu bir qultum qaldırmasdan içib yarasız domla. Soğusunmu? He? İçkəridə hətta tüpü yutuşkilər. Qorna ham yox birodar. Dar haqiqət şundan başqa tədbiri yox məxdum. İçiniz, için. Sıra çay verilsə necə bular ekan ha? Bey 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 bey. Mən küçədə yegəndə itirişim var aman. Hazır çay iç mümkün emas təsir. Tarra kovunu şirasından payda buladı. Şiranın soğuk su bulan yumuşatılmasa mıdadaki soğukta ısır erleşkenden kiyim. Yani hem azap ortadı. Hatip Domla na ilaç bir piyala soğuk suunu şımırıp yubaradı. Beçara karın yana hem tırsillap getirdi. Halmırza Akenin mualacası tez de öz tesirini korsatıp Domla'nın bimanı ağırı basıla düşedi. Küçüle yegen de tırışış cerayonları ötedi. Domla erkin nefes aladı. Lukman'dan hem ziyade eken siz kalmır zeke. Elhamdülillah. Ağrıklar zehir bul diye. Bey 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 bey. Yaman azap çektim ey. Haa tahsir kovunu terresi yaman buladı. Bu darını savusudan başka davası yok da. Bir azdan keyin bir piyala ısık çay içi varsanız güdahım tırıp kalasın. Takip takip. Bey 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 bey. Terresi kursun deydigan bo'ldingda. Nafs kursun deydigan bo'ldingiz domla. Juda ham sassiq so'zni yaramaydi, mulla muhsin. Xatib domla biroz o'zini shamollatib kelgandan so'ng choy ichishga navbat keldi. Choy asnosi oradan uncha ahamiyatli gap o'tmasa ham Xatib domla Xolmirza akaning hovuzi ustida bahs ochib shu vositada mulla muhsindagi boyagi keklarni biroz yengillashtirmoqchi bo'ldi. Havuzingiz dahi darda yemez eken Halmırza ke. Bu havuzdan su ötüp durmasa, su istimal için makruh buladı. Siz Mulla Muhsin, fakat kolansa geplerini yine kütüp yürgenden göre, kavimlerinizde şunda şarihi işlerine nazarat kılıp dursanız, hem uzingiz savablı, hem de kavimleriniz doğru yollu bulardılar. Goya siz hem damla sizde. Hem uzingiz avsiyi, hem kavimleriniz zelalette. Havuzunu iflas nerselerden, necas nerselerden ihtiyat kılınsa, hiç baki yok. Ha, havuz başıge iflas su ve necas nerselerden ihtiyat kılış için karavul koyuş kirey mi? Beşerti vardı yu, bir müşük ya ki sıçkan düşüp ölüp kaldı. Onda ne mi buladı? Oğlum tükünü çıkarıp taşlanadı da, bir su hayda yubarılsa, tahir ve atkar. Siz okuyan kitap, bir iki ayda hem su görmeyi tırgan iklimler için yazılgan. Halanki bizning bu joylarda şükür hamma vaqt oqar suv tayyor. Siz aytgancha hovuz dahi daddiq bo'lganda ham ichiga o'limtuk yoki shunga o'xshash najas narsa tushganda ichuvchilarning albatta ko'ngillari tortmaydi. Ko'ngil tortmagandan keyin yana suvni yangilash lozim bo'ladi. Xo'p, sizincha ham bo'lsin. Ammo dahidarda bo'lmagan havuzdan qo'l yuvgan, tahorat olib burun qoqqan vaqtlarda nima bo'ladi? Albatta makruh va aroq. Xo'sh, sizlar aytinglarchi, qo'l yuvib tahorat olasizlarmi? Hamma. Ana xolos. Bo'lmasa sizincha eshak suti ham halol ekanda, ha? Topilsa eshak sutidan ham qatiq yutar ekansizlar. Zarurat tushganda shubha yo'q. Xatib domla juda ham o'ng'aysiz holatga tushib qoladi. O'zi ham ish ko'rgan turlak emasmi? Endi bu og'ir holatdan ustalik bilan chiqib olish yo'llariga yopishadi. Siz Xolmirza aka, domlangizga yaxshi tushunmasangiz kerak. Bu yog'ning so'zini hilol deb qo'yavering. Kuzga borganda 5-6 kun suvni tashlangda, havuzni dahidarda qilib kengaytiring. Menga xabar yubarsangiz, xuddi kitoblarimizdagicha o'zim o'lchab ko'rsataman. Xo'p, ta'sir, xo'p. Xolmirza aka,
Xatib domlani og'ir holatini yaxshi tushunganlikdan o'zini juda ham xursand bo'lishini izhor qiladi. Mulla Muhsin o'z maslayiga, ya'ni fatvosiga teskari bo'lgan bu bitimga qarshi churq etib og'iz ochmaydi. Ehtimolki, uning o'zi ham Xatib domlani hozirgi og'irlikdan chiqarmoqchi yoki dushmanni ahmoq hisoblab unga sukut bilan javob bermoqchi bo'lsa. Qo'y so'yilib, mehmonlarga yaxshi qovurdoq bilan tushlik berilgandan so'ng Xatib domla Mulla Obidni ekinlarni oralashga orzu bildiradi. Xolmirza aka boshliq domlalar ekinga kiradilar. Mulla Obid boshqa o'zbek dehqonlarimiz qoidasi bo'yicha mehmonlarga o'z qo'llari bilan pishib yetgan narsalardan uzib olish taklifida bo'ladi. Egasining odamgarchiligi har qancha katta bo'lganda ham mehmonni bir qadar istig'no va vijdon doirasidan chiqmasligi lozimdir. Holbuki Xatib domla ekin egasidan shar'iy iqrorni olgandan keyin qovundan to'rtni uzadi. Pishib yetmagan va hatto Mulla Obidni o'zi ham hali yemagan qovoqdan ikkini, palak ichiga yanglish tushib qolgan tarrakdan bolalar xush ko'radi deb birini, xazanak bo'lgan handalakdan et jonivor jonivor deb uchini, sho'rvaga yangilik bahonasi bilan yosh qizilcha lavlagidan 3-4ni, bizniki hali kabob uchun bunchalik yetmagan deb jo'xoridan 7-8ini, piyozingiz ajab bitibdimi madhiyasi bilan 20-30ni, xullosa dehqonchilikdagi ko'zga ko'ringan narsalarni har birisiga bir nav ehtiyot ko'rsatib olaveradi. Xashpash degancha oz deganda bir arava yuk qilib ertaga bozorga jo'natishga arziydigan miqdorga yetkazib qo'yadi. Xatib domla darrov kichik maxdumga 2 qovunni ko'tartirib uyiga jo'natadi va qaytishida akang bir qop olib kelib ularni tashib ketsin deb buyuradi. Qolmish g'animatlarni o'zi Xolmirza akaga va Mulla Obidlarga ko'tartirib hovuz bo'yiga supachaga keltirib oladi. Mulla Muhsin jumadan so'ng kelmoqchi bo'lib qo'rg'onga ketadi. Xatib domla o'z yuklarini katta va kichik mahdumlar kelib olib ketgunchalik supadan qo'zg'olmay halol mollarga ko'z bo'lib turadi. Bu o'rtada Mulla Muhsinning yo'qligidan foydalanib hordiq ham chiqarib oladi. Domlangiz shiami deb qo'rqaman. Bobiy bo'lsa ham ajab emas. Lekin siz Xolmirza aka albatta hovuzni kengaytiring. Mulla Muhsinning o'zi murtad bo'libdi. Ha, aytgancha Mulla Muhsinning orqasida namoz o'qish ham nodurust. Agarki tarki jamoat bo'lsa ham unga iqtido qilmangiz siz ham Mulla Obid. Mulla Obid bugungi ziyofatga domlalardan tashqari shu o'rtadagi 3-4 ta qo'shnilarni va Tiktepaning yuza chetidan Berdi Tatar ismli yana bir o'rtog'ini ham aytgan bo'ladi. Jumadan so'ng ular ham supaga yig'iladilar. Birozdan keyin kichik maxdumni boshlab Xatib domla yetib keladi. Anchagina kuttirib Mulla Muhsin ham alvir shalvir tashrif buyuradi. Mehmonlarga manti beriladi. Mantidan keyin 3-4 ta qovun soyib shirinlik qilinadi. Mulla Muhsindan og'ir suratda yengilish va ma'lum g'iybatga Mulla Obidni sirt berib ketishi Xatib domlani ancha ruhsizlantirib va bo'shashtirib qo'ygan. Har bir majlisda bulbul bo'lib sayray turgan Xatib domla hozir suvga tushgan nondek bo'kib va shilqillab o'tiradi. Mulla Muhsinning ahvoli esa ma'lum. O'zidan bir gap chiqarib majlisni xursand qilishga iqtidor va mahorati yo'q. Go'yoki qaynotasining charlovga kelgan uyatchang eski kuyovlardek yoki domlaning huzurida o'tirgan peshqadam mullalardek so'l oyog'ini ostiga bosib va o'ng oyog'ini bo'ksasidan chiqargan holda ikki qo'lini qovushtirib va zo'r salla o'ragan boshini o'ng ko'kragiga moyil egib va ayni muroqabada o'tiradi. Har holda majlisni idora qilish yana Xatib domlaning o'ziga qoladi. Qovunni yeb bo'lgandan keyin Xatib domla boyagi kitoblardan birini olib Mulla Muhsinga tutadi. Bularga kitob o'qib bering Mulla Muhsin. Yo'q, yo'q. O'zlari marhamat qilsinlar. Siz o'qing axir domla. Mulla Muhsin ortiq qistatmay kitobni qo'liga oladi va qo'yin cho'ntagidan oynagini chiqarmoqchi bo'lib ancha qiynaladi. Oxirida oynagini topolmay kitobni egasiga qaytaradi. Oynagim o'yda qolgan ekan. Qaysi fasldan o'qisak ekan? Beixtiyor. Xatib domla kitobni yostiq ustiga ochib qo'yadi va fursatni qo'ldan qochirmay ushur masalasidan boshlaydi. Har bir dehqon mu'minga, ya'ni musulmonga o'zining ziroatgohidan olgan hosilotining 10dan birini, ya'ni vazilli o'lchovlarda 10 putdan 1 putini idish bilan o'lchanganda 10 idishdan 1 idishini mustahiqlarga berish vojib ekan. Basharti bu ikki usulni ziroat naviga tatbiq qilish imkoniyati bo'lmaganda, ya'ni qovun, tarvuz va hokazo vazilli o'lchovlarga na idishlarga tushmay turgan hosilotlarni
aynı pişip turgan fırsatıda ikki xolis amin odamni chaqirib, masalan, shu palakda qancha hosil bor deb so'ramoq lozim bo'lar ekan. Mazkur da'vat bilan kelgan xolis aminlar qanchaki taxmin etsalar, shu taxminning 10 dan birini xobahoyi tamom bilan pul, ya'ni aqcha suratida va ho mazkur taxmindagi hosilotning o'zidan 10 dan birini ajratib, o'z mustahiqlariga berish farz ekan. Taqsir, mustahiqlari kimlar bo'ladi ekan? Mustahiqlari talibi ilm va mullalar bo'ladi-da, mulla Muhsin. Ha, shunday taqsir. Talibi ilmlar deb kimlarni aytiladi? Talibi ilmlar deb ilm olish yo'lida yurganlarni, ya'ni qashshoq mullabachalarni aytamiz. Ha, hozirgi kunda o'qish uchun qishloqdan shaharga borib, maktablarda o'qib yurgan kambag'al yoshlarga berish kerak deydi. Yo'q. Hoshov va kallo. Shunday talibi ilmlargaki, ular faqat madrasalarda diniy ilm tahsil qila turgan bo'lsinlar. Taqsir, yoshlar o'qib turgan ilmlarni aksariyisi. Bu o'zimiz uchun foydali emasmi? Masalan, qaysi birisi? Masalan, haligi doktorlik, injenerlik, kimyogarlik. Gap unda emas. Xo'sh, agarchi siz aytgan ilmlar harchand dunyo uchun foydali bo'lsalar ham, asl ilmga qo'shilmaydi. Masalan, kasal bo'lganda doktor topolmasak, tabib, tabib ham topilmasa, imidimi bilan bir navi qilib boraveramiz. Ajali yetgan bo'lsa, ularning har uchovi ham foyda bermaydi. Yana endi kimlarga berish kerak bo'ladi? Ha, barakalloh. Uka, ana bu savolingiz to'g'ri. Taqsir. Talibi ilmlar topilmaganda din yo'liga umrini sarf etib, xaloyiqni roh-rosga boshlab boruvchi mullalarga berish kerak. Qanday mullalarga? Hozirda masjidlarimizni obod qilib turgan domlalarga berish kerak. Masalan, mulla Muhsin, yana shu kishiga o'xshash biror domlagada. Xo'p. Mulla Muhsin domlaning o'ziga yarasha daromadlari bor. Masalan, bog'dan unadi. Imomgarchilikdan keladi. Xo'sh, sigiri, oti, bahrhol ular yerda emas. O'ziga to'q. Yana shu holda ushurga mustahiq bo'la oladimi? Toatga quvvat degan gap bor uka. Domlangizni qanchalik yaxshi ta'minlasangiz, masjid va dinimiz shunchalik obod bo'ladi. Yaxshi. Domlani bu yil ikki tanob joyga johora ekkanlarini mana men yaxshi bilaman. Shundan eng ozi 50 put don ko'tarsalar kerak. Mana shu 50 put dondan mulla Muhsin ham ushur berishlari kerakmi yo'qmi? Xatib domla o'zini kim bilan bahslashib turganini endi fahmlab, ko'zi charaqlab ochilib ketadi. Bir necha vaqt qanday javob berishni ham bilmay turadi. Mulla Muhsinning o'zidan so'rang. Mulla Obid savol nazari bilan Muhsin domlaga qaraydi. Majlisdagi boshqa dehqonlar ham qiziqsinib, mulla Muhsinning og'ziga tikiladilar. Ha, uka. Alhamdulillah, musulmon bo'lgandan so'ng har bir mu'minga ushur vojib. Basharti. Xudoy taolo menga 50 put don ato qilsa, shundan 5 putini jonim bilan mustahiqlarga beraman. O'zi ushur bergan kishi boshqalardan ushur olsa bo'ladimi ta'sir? Ushur berishga qodir bo'lgan xoq mulla, xoq eshon va xoq boshqalar ushur ololmaydilar. Mening so'zim shunday daromadi bo'lmagan mustahiq mullalar ustida edi uka. Taqsir, o'zingizni ushur olishga mustahiq fahmlaysizmi? Xatib domla ichidan ixranadi. Hamma ishni ostuz qilib yuborgan mulla Muhsinga xumrayinqirab qaraydi. Mustahiqlik izhor qilsa, davlati mulla Muhsinnikidan 10 barobar ortiq. Uning ustiga bu yil qirga septirgan 40 put bug'doy ham hammaga ma'lum. Yo'q uka. Men ham mustaqil emasman, alhamdulillah. Men faqat hadiya olsam bo'ladi. Mulla Obid boshqa savol berib o'tirmaydi. Xatib domla ham ushur bahsini ortiqcha uzaytirmay, tezda kitobni yopadi. Nima? Allaqanday musahihlarga ushur undirib berish uchun chekirdakni behudaga cho'za berishga kimning toqati bor deysiz? Xatib domla faqat hadya olsa mumkin. O'g'lim, shu kitobni narigi yoningga olib qo'y. Mulla Muhsin, kun o't qo'ydimi deyman, terlab boraman. Oy, uktam bay ukam.
Açık açık kırın menge bir iki piyola çay verin ki. Hop olalım. Ben tam yakışı yine çan kattı. Olav vaktige yakın, mehmonlarga palov berilib, ziyofat itmomiga yetadi. Har qaysilari bir iki piyola choy ichgandan so'ng, xatib domlaning ton umidi bilan yuqori ko'tarilgan qo'li boshqa qo'llarni ham bir necha daqiqa muallaq tutib zeriktiradi. Fotihadan so'ng mehmonlar tarqala boshlaydilar. Xatib domla bir mulla Muhsinga va bir ton chiqib kela turgan qo'rg'onga qaraydi. Mulla Muhsin o'zining ton to'g'risidagi munfayilligiga tushunganligidan u qadar ilinchlanmay oldinroq jo'nab ketadi. Ammo xatib domla taq etsa eshikka qaragan holda Xolmirza akani kuzatishi bilan ko'chaga chiqqach nochor tondan umidini uzib boshqa narsaga changini soladi. Go'yoki sirli bir gapi bor kabi Xolmirza akani chetroqqa olib boradi. Xolmirza aka, labay. Endi mulobit uyat qilsa ham mayli. Zarurat. O'zingizga ma'lum, bizning qishloqdan go'sht topish juda ham qiyin. O'sha so'ygan qo'yingizni go'shtidan 5 qadoqqina xo' pul olib. Xo' shunday. Xo'p, xo'p, ta'sir, xo'p. 5 qadoq go'sht nima bo'lar? Shukr, mulobit, xolosho yigit. Qani, ro'molingiz bo'lsa menga bering. Barakalla. Xudo xayr bersin. Esdan chiqmaydigan ish qilasiz. Sen o'g'lim, birga kir. Go'shtni olgandan so'ng o'zing borasan. Men ketdim. Xayr, Xolmirza. Xayr, xayr. Xayr, xayr, domla. Xayr, xayr. Xolmirza aka qo'lida ro'mol ushlab, supada berdi tatar bilan choy ichib o'tirgan mulla obid yoniga keladi. Xat domlaga azroq go'sht kerak ekan. Bersa mayli. Mayli, bering, bering. Xolmirza aka kichik maxtum bilan go'sht uchun qo'rg'onga jo'naydi. Berdi tatar xatib domlaning kichik maxtumi borligidan beparvo mulla obid tomon shang'illaydi. Yashasin ey xatib domla. Uyati bo'lmasa yelkasiga to'rva solib gadoylik ham qilar edi. O'g'ilchasi bu. Sekinroq. Be, bular nimasidan uyalay? Obid ketmon deyman, bergan qishlog'ini qaytarib olsin. Men to'g'risini so'zlayman-da, o'rtoq. Lekin boya zab bo'dingda, oshnam. Men seni aqlingga qo'yilmanda. O'zi to'ng'izdan to'q, tag'in sendan kapsan olarmish. Obid ketmon javob bermaydi. Faqat iljaygan kuyi qo'lidagi choyni puflab ichadi.